o'tkazilayotgan bunday reyd tadbirlaridan ko'zlangan asosiy maqsad bolalar o'rtasida yo'l harakat xavfsizligi qoidalarini targ'ib qilish. Ular tomonidan sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalarining oldini olishdan iboratdir. Afsuski, reyd tadbirlari davomida yana qo'pol qoida buzarliklarga guvoh bo'ldik. Jumladan, yo'l patrul inspektorining qonuniy talabiga bo'ysunmaslik, spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda transport vositasini boshqargan holatlaridir. Pivo ichganmi? Pivo ichganmi? Stakanni beray. O'sha haydovchini nohaq bo'lgan paytim. Yordamga boyaga yonimdagi onalar ko'rsatdilar. Ona spirtli ichimlik iste'mol qilgan transport vositasi boshqarishga holat keltirib chiqaryapti. Uzr, lekin bilmadim. Qatti yo'q, balam pivo, aroq, lekin mastlik holati bor. Hozir xulosani mastlik holati beramiz. Sinarlaman, bo'lsa olaman. Piyoda birdaniga yo'lni kesib o'tdi. O'sha uzoq savdoga ko'rmay qoldi. O'sha mastlik holatida reaksiya kuchsiz bo'ladi. Kuchsiz bo'ladi. O'sha harakatni birdan payqay olmaydi mastlik bilan aka. Miya chalg'ib turgan paytda. Ichimlik iste'mol qilmaganmi? Qilmaganmisiz? Aslida mastlik holati alomatlari bilinib turibdi-ku. Buni narkot vrach ko'radi. Bu sizga savol berib so'raydi. Qanaqa turdan iste'mol qilmaysiz? Qanday? Umuman spirtli ichimlik iste'mol qilmaganmisiz? Yo'q. A sizni gumonlanish sifatiga olib kelishyapti, to'g'rimi? Men maylimi bir o'zimga taalluqli joyda bir anaqa qilib bersam. Xos qayerdaman men? Narkolog vrach huzurida. Narkolog vrach huzuridaman. Qaysi joy bu yer? Vaqtincha ishsiz itiga hunarmatman. Hunarmatman. Yo'q, hunarmat deb yozing. Men o'zimni yatıştırma, hunarmat. Haydovchi, alkotesterga puflab bering. Puflab bermayman, Paxtakor tumanida, Jizzax viloyati, Paxtakor tumanida o'sha raqamga test topshiraman men. Bugun 13-dekabr 2021-yil soat 21:03. Nexia uchrusumli yengil avtomobil boshqarib kelyapsiz. Ma'mur javobgar to'g'risida kodis 294-moddasida huquq buzilishlarini tushuntiraman. Haydovchi Jizzax shahar Islom Karim ko'chasida to'xtash chorasiga bo'ysunmasdan harakatlanib kelgan paytda, to'g'rimi, Sharof Rashid shoh ko'chasida ko'rilgan choralar natijasida to'xtatilganda og'zidan spirtli ichimlik hidi anqib turganligi sababli vrach narkolog ko'riguvga taklif qilindi. Tibbiy xulosasiga asosan mast holda transport vositasini boshqargani aniqlanadi. Charchamadingizmi, hurmatli haydovchi? Nimaga yo'l patrul xizmati inspektoriga to'xtamasdan ketyapsiz aka? Ko'rganimmi yo'q, menga emas, orqadagi mashinaga deb o'ylayapman. Shu ko'rib turibmisiz-ku, siz oldingizga chiqib to'xtatayapsiz buni, to'g'ri? Aldi shu bilganmi aka? Bilsam to'xtayman-ku, agar to'xtashdan bosh tortganimda mashinani qattiqroq haydarim, lekin 40-50 tezlikda kelyapti mashina. Nexia 3 avtotransport vositasi harakatlanib kelayotgan vaqtida yezil suyuqlik orqali to'xtatish ishorasini berganimda to'xtamasdan harakatni davom ettirib ketdi. Shundan so'ng to'xtatish ishorasini ko'rildi. Shundan so'ng kelib to'xtatib avtotransport vositasiga haydovchisiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib 194-modda 39-bandiga asosan avtotransport vositasi jarima maydoniga qo'yildi. Haydovchini harakat davomida to'xtatgan vaqtimizda, hujjatlarni tekshirgan vaqtimizda kunlik yo'l varaqasi yo'qligi aniqlandi. Bu transport vositasini vaqtinchalik jarima maydoniga olib qo'yamiz. Ushbu transport vositasini harakat davomida to'xtatilib tekshirilganda hech qanday hujjatlarsiz transport vositasi boshqarilganligi aniqlandi. Ushbu haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 135-moddasi 1-qismi yo'l harakat qoidalarining 7-bandi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasi olib borilmoqda. Ushbu ko'rsatuvni tayyorlashdan maqsad esa bitta. U ham bo'lsa, insonlarning hayotini asrash, insonni o'z qo'li va aql-idroki bilan yaratgan, o'zining og'irini yengil, uzog'ini yaqin qilish uchun mo'ljallangan transportlar g'ildiraklari ostida hayotdan bevaqt ko'z yumishiga yo'l qo'ymaslik. Siz u bizni hamisha hushyor va sergak bo'lishga chorlovchi yo'l qoidalariga barchamiz amal qilsak,
ko'zlagan maqsadga erishamiz. Hech vaqt shoshma-shosharlik qilmang. Ana shunda yo'lingiz ravon, hayotingiz farovon bo'lishi muqarrardir, aziz yurtdoshlar.